Assalomu alaykum, do'stlar. Mana bugun yangisini boshladik. Mana kranshtir konditsionerlarni o'rnatib, dangur dungur qilib bosamiz endi mana bu yog'iga kranshtirni. Shahzodjon qotiryaptilar, mana temirlarni qotirdik, mana qimirlamayapti, dahshat. Pastki etajga bitta, tepaga ikkita ketadi keyin mana. Taqara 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 taqara. Bosingizlar, mana salqingina joyda, quyosh tepasida ishlayapmiz. Shahzodjon, bir narsa deyoring. Shahzodjon, biror nima deyoring, qani? Yurtdoshlarga ko'rinib qo'yayin. Manaki ishlayapmiz biz, zo'r. Manaki.